Mamlakatimizda bundan 4 yil avval O'zbekiston Respublikasi prezidentining aholiga davlat xizmatlarini ko'rsatishning milliy tizimini tubdan isloq qilish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni qabul qilingan edi. Mazkur farmon bilan tuman va shaharlarda davlat xizmatlari markazlari tashkil etilib, aholiga davlat xizmatlarini ko'rsatish borasida juda katta qulaylik yaratildi. Barcha hududlarda davlat xizmatlari markazlarining yangi binolari qad rostladi. Shuningdek, davlat xizmatlari markazining olis hududlaridagi aholisiga xizmat ko'rsatuvchi filiallari tashkil etildi. Davlat xizmatlari markazlari 2017-yilda 37 ta davlat xizmatlari bilan o'z faoliyatini boshlagan bo'lsa, hozirgi kunga kelib xizmatlar soni 150 tadan oshdi. Amudaryo tumani davlat xizmatlar markazida 10-dekabr kuni markaz tashkil qilinganining 4 yilligiga bag'ishlangan tadbir o'tkazildi. Tadbirda markaz xodimlari va tashrif buyuruvchi mijozlar ishtirok etdilar. Tadbirda mamlakatimizda davlat xizmatlarini ko'rsatishning milliy tizimini tubdan isloq qilish bo'yicha keng miqyosda boshlangan ishlar doirasida boshqarma tomonidan amalga oshirilgan ishlar to'g'risida ma'lumot berildi. Darhaqiqat, mustaqilligimiz dastlabki yillarida korxonalarni davlat ro'yxatidan o'tkazish 10 kungacha muddatda amalga oshirilib, 7 xil hujjat talab qilinar edi. 2017-yil 1-apreldan tadbirkorlik subyektlarini davlat ro'yxatidan o'tkazish va hisobga qo'yishning avtomatlashtirilgan tizimi joriy etildi. Ro'yxatdan o'tkazish real vaqt davomida 30 daqiqadan oshmaydigan fursatda amalga oshirilishi belgilangani sohada katta yuksalishlarga sabab bo'ldi. Shuningdek, 2019-yilning 1-apreldan boshlab fuqarolar istalgan hududdagi davlat xizmatlari markazlariga murojaat qilish huquqiga ega bo'lgani yurtdoshlarimizga yanada ko'proq qulaylik yaratdi. Amudaryo tuman davlat xizmatlari markazida har yili fuqarolarga 60-70 minglab davlat xizmatlari ko'rsatiladi. O'tgan davr mobaynida davlat xizmatlari ro'yxati kengaydi. Ayrim davlat xizmatlarini ko'rsatish bekor qilindi. Shuningdek, ruxsat berish xususiyatiga ega hujjatlar va ularning berilish tartibi, talab qilinadigan hujjatlar soni qisqartirildi. Ayni paytda davlat xizmatlari markazida ijtimoiy ta'minot, muhandislik, kommunikatsiya tarmoqlariga ulanish, soliq, arxitektura va qurilish sohasi, ta'lim, litsenziyalash, ichki ishlar sohasidagi ma'lumotnomalar va boshqa sohalardagi ko'plab xizmatlar amalga oshirilmoqda. Markaz tomonidan tumanning olis joylariga chiqqan holda tayyor tartibda davlat xizmatlari ko'rsatish yo'lga qo'yilgan bo'lib, o'z navbatida bu orqali fuqarolarga qulaylik yaratilmoqda. Joriy yilning o'tgan davri mobaynida 4 mingga yaqin davlat xizmatlari sayyor tartibda ko'rsatildi. Shuningdek, jismoniy va yuridik shaxslarga qulaylik yaratish maqsadida davlat xizmatlaridan onlayn foydalanish imkoniyati ham yaratildi. Bunda jismoniy va yuridik shaxslar davlat xizmatlaridan foydalanish uchun yagona interaktiv davlat xizmatlari portalidan foydalangan holda murojaat qilishlari mumkin. Xizmatdan onlayn foydalanishga to'lovlar 90% to'lanadi, ya'ni markazga borib xizmatdan foydalanganga qaragandan 10% arzonroq to'lov to'lab foydalanish mumkin. Davlat xizmatlari markazida fuqarolar elektron uskuna yordamida navbat raqamlarini olishadi. Buning natijasida tartibsizliklarning, fuqarolarning sarsongarchiliklarining oldi olinmoqda. Mana bugun davlat xizmatlari markazining 4 yoshlik bayramini nishonlamoqda. Bu bayram bilan davlat xizmatlari xizmatchilar markazidagi ishchilarni barchalarini chin qalbimdan tabriklayman. Ularning ishlariga rivoj, muvaffaqiyatlar tilab qolaman. Men bu yerga ko'chmas mulk masalasi bo'yicha murojaat qilgan edim. Bu yerdagi ishchilar mening masalamni tez orada samarali darajada bitkazib berishdi. Ularning ishlariga muvaffaqiyatlar tilab qolaman. Bayram bilan yana bir marta tabriklayman. Shimoliy G'arbiy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondonligi tashabbusi bilan Qoraqalpog'iston Respublikasining 694 ta maktabidan 669 nafar va Xorazm viloyatidagi 542 umumta'lim maktablardan 506 nafar jami 1211 nafar chaqiruvga qadar boshlang'ich tayyorgarlik fani o'qituvchilari harbiy poligonlarda bir kunlik yig'in mashg'ulotlarida ishtirok etdi. O'zbekiston Respublikasining umumiy harbiy majburiyat va harbiy xizmat to'g'risidagi qonunining 13-moddasiga asosan chaqiruvga qadar boshlang'ich tayyorgarlik, shu jumladan
fuqaro muhofazasi bo'yicha tayyorgarlik o'quv dasturidagi majburiy fan bo'lib, umumta'lim maktablarida va o'rta maxsus ta'lim muassasalarida chaqiruvga qadar tayyorgarlik o'qituvchilari tomonidan bitirish yili arafasidagi kurslardan yoki sinflardan boshlab o'tiladi. Mazkur fanning maktablarda o'qitilish sifatini yaxshilash, o'sib kelayotgan yosh avlodni vatanparvarlik ruhida harbiy xizmatga qadar tayyorlash tizimini yanada takomillashtirish maqsadida o'tkazilgan har bir kunlik yig'in mashg'ulotlari Qoraqalpog'iston Respublikasidagi Nukus umumqo'shin poligoni hamda Xorazm viloyatidagi Yangiariq umumqo'shin poligonida olib borildi. Yig'in mashg'ulotlari doirasida Shimoliy G'arbiy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondonligi tomonidan o'qituvchilarga mintaqamiz va jahondagi harbiy siyosiy vaziyat, milliy armiyamizda ro'y bergan so'nggi o'zgarish va yangilanishlar, harbiy xizmatchilar va ularning oila a'zolarining ijtimoiy himoyasi yo'lidagi sa'y-harakatlar haqida ma'lumotlar berilib, chaqiruvga qadar boshlang'ich hamda jangovar va ma'naviy-ma'rifiy tayyorgarlik fanlaridan nazariy va amaliy mashg'ulotlar o'tkazildi. Shuningdek, mutasaddilar tomonidan o'qituvchilarga O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari tashkil etilganligining 30 yilligi hamda vatan himoyachilari kunini nishonlashga tayyorgarlik ko'rish va o'tkazish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident farmoyishi talablari yetkazilib, vatanparvarlik oyligini yoshlar va aholi bilan keng nishonlash bo'yicha tavsiyalar berildi. Okrug qo'mondonligi tomonidan vatan himoyachilari kuni umumxalq bayrami taravatini eng olis qishloq va ovullargacha yetkazishda ushbu o'qituvchilarning munosib hissa qo'shishiga katta umid bildirildi. Mashg'ulotlarda nazariy bilim va ayniqsa amaliy ko'nikmalarni mustahkamlash uchun kelgan o'qituvchilar harbiy topografiya, ommaviy qirg'in qurollardan himoyalanish, tibbiy va saf tayyorgarliklari, o'q otish mashqlari me'yorlarini bajarishdi. Tadbir davomida harbiy okrug tomonidan o'qituvchilar dala ustbosh harbiy kiyim bilan ta'minlanib, bayramona tushlik tashkil etildi. Joriy yilda oliy harbiy ta'lim muassasalariga o'quvchilarning o'qishga kirish ko'rsatkichini yuqori ko'targan fan o'qituvchilariga tashakkurnomalar topshirildi. Ta'kidlash joizki, 2020-yilning 20-noyabr kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidenti raisligida o'tkazilgan yig'ilishda davlat rahbari tomonidan umumta'lim muassasalarining 11-sinf o'quvchilarini chaqiriqqa qadar boshlang'ich tayyorgarlik fanidan olgan nazariy bilimlarni mustahkamlash maqsadida o'quv yilida bir marta harbiy poligonga olib chiqish tizimini joriy etish bo'yicha berilgan topshiriqlaridan keyin shu yilning o'zida Qoraqalpog'istondan jami 10,942 nafar va Xorazmdan 11,900 nafar, jami 22,842 nafar o'quvchi jalb etildi va ular quroldan amalda o'q otish mashqini bajarishdi. Shuningdek, umumta'lim maktablarining chaqiruvga qadar boshlang'ich tayyorgarlik fanidan Qoraqalpog'istondan 634 nafar hamda Xorazmdan 452 nafar, jami 1,086 nafar o'qituvchilarning ham mazkur mashg'ulotlarda ishtiroki ta'minlandi. Mamlakatimizda yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, ularda xalqimiz tarixiga va ma'naviy qadriyatlariga yuksak hurmat tuyg'usini mustahkamlash, vatan himoyasiga shay turishga hamda harbiy xizmatni o'tashga tayyorlash tizimidagi islohotlar yurtimizda sadoqatli, vatanparvar, komil insonlarni voyaga yetkazishga xizmat qiladi. Hozirgi bu o'quv mashg'ulotlari bizlarga dim yaxshi bo'lib turibdi. Bu o'tishimiz sabab bizlar ertaga maktabga borganda shu o'quvchilarimizga o'zlarimizda olgan bilimlarimizni o'quvchilarga yaxshiroq aytib berishga harakat qilamiz. Bu o'quv mashg'ulotlari bundan ham ko'proq yaxshiroq bo'laversa yaxshi. Hozir yilning 1-dekabrdan 14-yanvargacha vatan himoyachilari oyligi dasi boshlandi. Shu munosabat bilan shu o'quv mashg'ulotlari bo'lib turibdi. Bu juda yaxshi, bizlarga yaxshi ko'nikma o'rgandik, hamina otib ko'rdik, esimizdan chiqqan narsalarni yaxshilarini o'rgatib turibdilar. Bu bizlarga yaxshi kuch quvvat berdi. Me'yorlarni o'zlarimizga qabul qilib oldik. Bizlarga ertaga o'quvchilar o'rgatgan vaqtda bu me'yorlarni bizga yana yaxshiroq bo'ladilar. Shu o'quvchilar o'rgatgan vaqtda. Mana bugun 4-dekabr kuni mana shu Yangiariq o'quv poligonida mana shu bir kunlik dala o'quv mashqlarini qatnashyapmiz. Mana shu viloyatimizdagi barcha CHXVT rahbarlari qatnashyapti. Avval kelganimizda mana shu o'quv dala poligoni boshqacha bir eski nimada edi. Mana bugun keldik, barcha sharoitlar muhayyo. Barcha bo'limlardan mana zom deymizmi, otish tayyorgarligi va boshqalardan barcha shart-sharoitlar yaratib berilgan. Mana bugun biz mana shu sharoitlardan foydalangan holda mana shu bu yerda o'zimizning malakamizni, bilimimizni, tajribamizni oshirdik va mana shu yerda o'quv otuv mashqlarida mana shu 9-8 miltig'idan otish mashqlarini bajardik.
Elbette Şimali Garbi her bir okruk komandarlığı, mene şu bugün katnaşatken her bir kısım kısım komandırlarga berçe mene şu bizge yakından yardım bergen, mene şu tecrübemizde aşırışka yakından yardım bergen berçe her birlerge özümüzün minnettarçılığımızı bildiremiz. Mene şu hürmetli prezidentimizin parmağını bilen her bir vatanperverlik aylığı ilan kılınken, mene şu her bir vatanperverlik aylığı da bizlerge yaşlarını her bir vatanperverlik ruhu da terbiyeleştirmek mene şu yerden juda katta tecrübe aldık ve kelgusida mana shu tecrübelerimizni o'quvchi yoshlarimiz o'rtasida, shogirdlarimiz o'rtasida keng targ'ib qilishga va'da beramiz albatta. Mamlakatimizda 25-noyabrdan 13-dekabrgacha bo'lgan davr oralig'ida zo'ravonlikka qarshi 16 kun shiori ostida turli targ'ibot tadbirlari o'tkazildi. Tegishli tashkilotlarning mas'ul xodimlari, ta'lim muassasalari va mehnat jamoalarida xotin-qizlar bilan uchrashib, biz zo'ravonlikka qarshimiz. Zo'ravonlikka qarshi 16 kun mavzularida ma'ruza va seminar treninglar tashkil etildi. Amudaryo tumanida ham barcha hududlarda xuddi shunday tadbirlar o'tkazilib, xotin-qizlarni ta'zik va zo'ravonlikdan himoya qilishga qaratilgan normativ huquqiy hujjatlar va ayni kunlarda olib borilayotgan chora-tadbirlar to'g'risida batafsil tushuntirishlar berib borildi. 2-dekabr kuni 15-chi sonli umumta'lim maktabida ham zo'ravonlikka qarshi 16 kun shiori ostida biz zo'ravonlikka qarshimiz deb nomlangan tadbir o'tkazildi. Tadbirda tuman, mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limi boshlig'ining birinchi o'rinbosari Muqaddas Beknazarova, tuman xalq ta'limi bo'limi mas'ullari va maktab psixologlari qatnashdilar. Tadbirda ishtirok etish uchun kelgan mas'ullar maktab hovlisidan kutib olindi va ularga o'quvchilar o'zlari yod olgan vatanni madh etuvchi she'rlarni ifodali aytib berdilar. Shundan so'ng maktabning mehribonlik deb nomlangan birinchi qavatida hayot go'zal chunki unda men borman mavzusida o'quvchilar ishlagan turli suratlar va qo'l mehnati mahsullaridan tashkil etilgan ko'rgazma tomosha qilindi. Maktabning ikkinchi qavatidagi zo'ravonlikka yo'l qo'ymaslik, O'zbekiston vatanim mening burchaklarida esa turli xildagi zo'ravonlikni talqin qiluvchi suratlar bilan tanishdilar. Maktabning 3-chi qavatidagi kechirish deb nomlangan burchagi har kimni biroz to'xtab, kimni qachon xafa qilganini eslashga, shu insonni uchratganda undan kechirim so'rash kerakligini anglashga, his qilishga chorlaydigan qilib bezatilganligi bilan barchaga manzur bo'ldi. Pozitiv, ya'ni mehr va tabassum qavatida esa mening kayfiyatim, orzular daraxti, baxtli bolalik kabi burchaklar tashkil qilingan. Tadbirga tashrif buyurganlar ushbu qavatdagilar bir-birlariga bolalikni eslatib, xush kayfiyat, mehr ulashayotganlarning orzu, umidlar ro'yobi uchun intilishga chorlayotganlarning guvohi bo'ldilar. Maktabning 5-chi sinf o'quvchilari ishtirokida o'tkazilgan ertak terapiya mashg'uloti ham barchaga nihoyatda manzur bo'ldi. Shundan so'ng umumiy tadbir boshlab yuborildi. Tadbir davomidagi ma'ruzalarda har yili dunyo miqyosida 25-noyabrdan 13-dekabrgacha zo'ravonlikka qarshi 16 kun ostida turli tadbirlar o'tkazilishi, O'zbekistonda fuqarolarni zo'ravonlikdan himoyalash, har qanday zo'ravonlikka munosib jazo tayinlash milliy qonunchiligimizda qat'iy belgilab qo'yilgani xususida so'z yuritildi. Shuningdek, zo'ravonlikka qarshi kurashish, xotin-qizlarning huquqlarini himoya qilish, zo'ravonlikdan jabr ko'rgan ayollarni reabilitatsiya qilish institutlari faoliyatini qo'llab-quvvatlash, bu borada ilg'or xorijiy tajribani o'rganish va milliy amaliyotga joriy etish bo'yicha keng ko'lamli ishlar olib borilayotgani alohida ta'kidlab o'tildi. O'quvchilar tomonidan tayyorlangan musiqiy chiqishlar namoyish etilgandan so'ng tayoqcha soyabon o'yini, yarashtirib qo'yish rolli o'yini, xalqadan o'tish o'yini kabi trening mashg'ulotlar tashkil etildi. Trening mashg'ulotlari orqali o'quvchilar qalbida kechirimlilik, rahmdillik, mehr-oqibat tuyg'ulari, ular o'rtasidagi do'stona munosabatlar mustahkamlashga erishildi. Biz zo'ravonlikka qarshimiz nomi bilan o'tkazilgan ushbu keng ko'lamli tadbir har bir ishtirokchida katta taassurot qoldirgani bilan nihoyatda ahamiyatli bo'ldi. Mana ta'lim muassasalarida biz zo'ravonlikka qarshi 16 kun kampaniyasi doirasida biz zo'ravonlikka qarshimiz shiori ostida aksiya tadbiri bo'lib o'tmoqda. Ushbu tadbir 15-chi sonli umum o'rta ta'lim maktabimizda juda ko'tarinki ruhda o'tkazilmoqdaki, bunda maktabimizda bir qancha burchaklarni maktabimiz jamoasi bilan, o'quvchilarimiz bilan tayyorlashga harakat qildik. Bunda o'quvchilarimiz uchun
juda yaxshi birinchi qavatda mehribonlik qavati bo'lib, unda rahmdillik, mehr oqibat tuyg'ular aks ettirilgan burchaklar tashkil qilindi. Ikkinchi qavatda kechirimlilik, biz zo'ravonlikka yo'l qo'ymaymiz mavzusidagi burchaklarni sidqi dildan harakatlar bilan, yaxshi kayfiyatlar bilan bajarib, bu haqdagi rasmlar tanlovini o'tkazishga ham muyassar bo'ldik. Bunda o'quvchilarimiz rasmlarni ichki his-tuyg'ulari orqali bayon qildilar. Zo'ravonlikka qarshi aks ettirilgan rasmlarni qizil chiziqlar bilan bo'yab, eng yaxshi rasmlarni biz ko'rgazma qilib, aksiya doirasida ko'rgazma qilib joylashga erishdik. Yana O'zbekiston mening vatanim burchaklari, mening kayfiyatim, orzular daraxti, men baxtli bolaman kabi burchaklar bugungi aksiyamizda o'rin olgan. Farzandlarimiz mana shu aksiya doirasida burchaklarga kerakli plakat, mehr oqibatli plakatlarni, mehr oqibat so'zlari yozilgan plakatlarni, zo'ravonlikka qarshi chizilgan rasmlarni ildirar ekan, ularning qalbida his-tuyg'ulari orqali mehr-oqibat, rahmdillik, ota-onaga, vataniga bo'lgan sadoqat tuyg'ulari ko'rinib turar edi. Bizning maqsadimiz ham shu edi. Biz ko'zlagan maqsadimizga erishdik deb o'ylayman.